Assalomu alaykum, Sardor TV kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Uyi yo'q, propiskasi yo'q masalanda. Ijaralarda u yoqda bu yoqda yurgan odamlar bor-ku, to'g'rimi? Uzr, yig'lab gapiryapman. Просто alam qilyapti-da. 8 yil, почти 8 yildan oshdi, Farg'ona shahrida yashayman. Bolam 3 yil oldin masjidga, maktabga berayotganimda ham o'sha propiska kerak, u bu qilishgan. U paytda mayli, hozir bolam birinchi sinf, dadasini oldida bo'lsin. Chunki bolam hali bog'chada yurmagani uchun maktabga bormayman, o'qimayman, hattoki repetitorlarga olib borsam, sho'x bo'lgani uchun bormayman, o'qimayman deb repetitorlarga ham majburlab olib kirib, majburlab olib chiqardim, yonida o'tirardim. Dod faryod, anavi yerlarga yotib to'polon qiladigan sho'x bolalar bo'ladiyu, mani bolam shunaqada, o'g'lim. Shuning uchun maktabga bersam qiynalaman deb man Andijonga dadasini oldiga bergandim. Shuning uchun ham 7 oy uni oldida bo'lgan. Undan oldin borib kelib yurganim. Keyin uni ichida mana ko'rdinglar, haligi sudma sud yurdim. Mani alimentga berdi, mashinamga o'sha chetga chiqishga taqiqlar bo'ldi. Man masjidga qo'yaman, kerak bo'lsa o'sha 20 milliondan oshiq ни за что bolam manda turibdi, lekin dadasiga man o'sha taqiqlarim yechilmas ekan deb turib aliment to'ladim. 1 million 200 qancha mingdan chiqarib bergan har oyiga, har bittasini to'ladim. Hozir bolam o'zimda, sudma sud 7 oy yugurib, bolam qiynalib yurib oldimda. O'sha maktab to'g'irlanmagani uchun, propiskam yo'qligi uchun. Mana shu uyim bor, olganman, lekin sentyabrga bergandi, ozgina cho'zilib, yilni oxiriga topshirishadigan bo'lyapti. Hozir bu yerda 4 yildan beri mana shu hozirgi turgan joyimda anaqada turaman, vaqtincha propiska и ijarada turaman. Shuni hisobiga bolamni maktabga berolmagandim. Hozir yana muammo bo'lyapti, xuddi o'sha 4 yil oldingi muammo, 3 yil oldingi muammo. Yana bolamni maktabga berolmayapman. Undan tashqari o'sha jiyanimni ham qiz qilib olganmanku, o'zimda ham, o'zim bilan yashaydi. Uni ham maktabga berolmasdan singlim uyiga anaqa propiskaga qo'ydirib, o'zimni propiskam yo'qligi uchun Vodilga berdim maktabga. Endi o'zimni bolamda endi muammo bo'lmas, unda ko'chirib qo'ysa bo'ldi ekanu desam, yo'q deydi. Hozir direktor bilan gaplashsam, unda ham bo'lmaydi, siz agar propiskangiz qayerda bo'lsa, yana bola o'sha joyga beradi. Qayerga borishni bilmayman. Nima buncha qiyin qilib yuborgansizlar? Uyi yo'q, propiskasi yo'q odamlar nima qiladi, qayerga boradi, bolasi qayerda o'qiydi? Ishonglar, shundoq qiynalib ketdim. Jiyanim o'zi bir qiynaluvdim. Hozir endi o'g'limda ham yana xuddi o'sha muammo bo'lyapti. Nimaga bunchalik qiyin, bu darajada qonunlar? Nimaga hamma narsani qiyinlashtirib yuborgansizlar? Uy yo'q, propiskasi yo'q masalanda, bolalari qayerda o'qiydi bunaqa odamlarni? Qayerga borib murojaat qilish kerak, nima qilish kerak? To'g'risi, shunaqa qiynalib ketdim. Hozir telefon qilsam, yana xuddi o'sha muammo, o'sha 3 yilgi muammo. Yo'q deydi, iloji yo'q, bu mani qo'limda emas. To'g'ri, ularni ham tushunyapman, lekin nima qilishimiz kerak biz? Hozir bolam yana man Andijonga berib yuborishim kerak yoki o'sha propiska qo'ygan u mandan nechi kilometr uzoq tog'ni tagiga bolamni maktabga berib kelishim kerak. Ajrashgan yolg'iz onalarga muncha ham qiyin. O'zi zo'rg'a bolalaringiz uchun harakat qilib, tirmashib, hamma narsangizni yaxshi qilishga harakat qilasiz. Allohga shukur, yana Xudoni rahmli ekanki, shunchalik beradida. Hamma yo'g'imni qilaman, uyim ham bor, joyim, mashina, hamma narsam bor. Просто shunaqa mayda chuyda o'sha davlat tomonidan qanaqadir to'siqlarga judayam ko'p duch kelaman. O'zi 7 oygacha chakana qiynalmadimda bolamni ko'rmasdan, o'sha dadasi menga ko'rsatmasdan alimentlar to'lab, masalan, o'qishlarga boraman, o'qishga chiqolmasdan, hamma narsaga taqiq qo'yilib, bir narsa ololmaysiz, yo'q u yoq, hatto kredit ham ololmaysiz ekanda alimentingiz bo'lsa. O'sha narsalar hamma yo'g'ida to'g'irlab, alimentlarimni to'lab, o'sha 20 milliondan oshiq aliment to'lab, zo'r g'alati, shunaqa zo'r yaxshi bo'lyapti hamma yo'q. Mayli, to'lashga ham Olloh beryaptiki, bo'lyapti, unga anaqa qilmayman. Просто bola manda bo'lib turib, ни за что to'ladim, majbur bo'ldim. Aytmay qildirib yuborsam bo'lardi, lekin mayli dedimda, u anaqa hisob emas, mayli. Lekin yolg'iz onalar, uyi yo'qlar, propiskasi yo'qlar nima qiladimi? Bilmayman, hozir bolamni qayerga, qanaqa maktabga joylayman, qanaqa qilib joylayman? Bo'lmasa hozir yana Andijonda qolib ketadi. Majburman yana o'sha yoqqa olib borib tashlab kelishga. Uni ham otasi ariza topshirib, o'sha maktabga kiritgan. Hozir u ruxsat bersa, hozir на принцип ga manga olib, masalan, ruxsat bermasa, man nima qilaman? Yana shuni basharasiga, yana to'g'ri lo'piga chiqishim kerak, yana tortishishim kerak, yana sudma sud. Uf, shunaqa charchadim. Nimaga ham shunchalik qiyin yolg'iz ayollarga? Nima qilishimiz kerak, bilmayman. Esinglar bo'lsa, o'zingizni nomingizga uy joy qilib bersa, nimadir qilib bersagina, iloji bo'lsa turmushga chiqib, iloji bo'lsa o'sha yashayotgan ayollar ham o'zingizni nomingizga uy joyingizni qildirib oling. Bo'lmasam ajrashgan taqdiringizda ham bolalaringiz, o'zingiz sarson bo'lasiz mana shunaqa davlat tomonidan shunaqa to'siqlarga duch kelib. Shunaqa qiynalib ketdim, to'g'risi. Aytmasam, mana bo'lmasdi bu narsalar, to'g'risi. Manga o'xshagan ayollar nima qilyapsizlar? Qayerga borib bolalaringlarni maktabga beryapsizlar? Yoki uyinglar yo'q, masalan, ijarada yashaysizlar, propiskalar yo'q, vaqtincha propiskam bor, lekin iloji yo'q, bo'lmayapti shunaqa narsalarni. Nima qilasizlar? Menga yo'l yo'l ko'rsatib yuboringlar, iltimos. Bo'lmasa hozir man yana bolamdan ajralishimga to'g'ri kelyapti.